Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qolish qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1,5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samimona 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lumlik rollari bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebi baba, Panterali 10-15 kilogram bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzonroq beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Video pastda nomer bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, biz sizlarga Moskva, Sankt-Peterburgdan O'zbekiston va Tojikiston shaharlariga yo'lovchi tashish xizmatini taklif qilib qolamiz. Bizda avtobus, mikroavtobus va yengil mashinalar qatnaydi. Dokumenti yo'qlarga esa chegaradan o'tishga yordam beriladi. Telefon raqamlar ekraningizda ko'rsatilgan. Ha, aytgancha, Moskvadan Peterga taksi xizmatlarimiz ham bor. Xo'p, akalar, sizlarga Nexus 2 dan boshladik. Ko'ringlar mana sizlarga stalnoy svetda qora buferdan 2009 Pro 6 ukam Lux kondisioner deyapti. Kaltagi? Yo'q, petno bor, orqa bagajda. Petno bor va orqa bagajda kraskasi bor. Tuzimizdagi, o'ylayapsizlar? Mana akar Pro 6. Yuribmiz da mana shetlarda ukam. Oldorqa qanaqa aka? Rahmat aka, tinchmisizlar o'zingizlar? Probegi, chi probegi? 163 ming halolimi o'zini? Javobi? Akalar, tekshirtirib bemalol olaverasizlar. Farg'onada bor bitta tochka tekshiradigan. Xohlasanglar adresini yozib qo'yaman. I Toshkentda bor. Endi Toshkent uzoqi, bizga Farg'onaga borsak bo'laveradi. Nima gap akam? Tinchmisiz? Qalayapsiz? Charchamayapsizmi? Yuribmiz mana shu yerda. O'zichi. Olyapsiz, siz tomosha qilib keldingiz. Bo'ldi aka, rahmat katta. Ana do'stlar, balonlarimiz o'sha charmxo'd akalar, ikkinchi sorti bu charmxo'd degani. Va salonlarimiz kojinni chexol, linonim polik, luks salon aka, ichki holatlar, aha, bu tomon patologlar. Mashina davno ko'tarilgan aka, sizlarga endi bilindimi? Aytganman-ku men kuzga borib ko'tariladi, ey akalar, laykni bosib tez-tez olib ketinglar deb. Mana shu paytda qarzga bo'lsa ham o'rganinglarda, hozir plusda bo'lardi. Do'stlar, mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishi, nomer ham YSC 909. Generalni beraverasizmi? Ha, o'tkazib olish kerak. Bo'ldi, va do'stlar, choklari mana. Bo'ldi, endiga chiqarib qo'ydim-da. Mana. Narx qancha buni? 5,5 kam bu. Kapot, chopur tomon eshigiga kraska. Variantga berasizmi? Yo'q. Barterchi. Barter bor deb o'yladim. 5 tipasini berasizmi, aka? Yo'q, 5 tipasini. Bo'ldi, aka, buning yili nechchi? 2008. Kraskasi kaltagi? Kaltagi yo'q, krila bilan eshigida kraskasi. Kaltagi yo'q, krila bilan eshigida kraskasi bor akalar. Oldi sitrlar o'ziniki. O'ziniki pechat. O'ziniki pechat, behijoat ilson klassar akalar, tramblyor motor, akkumulyator, gidravlik, antifriz, padranik. Ha do'stlar, bu tomon mana sizlarga holat ko'rinishlar. Bo'laveradi. Pulini ham chotki qilib chiroyli qilib beraman deyam. Aka, qanaqa motor, xadavoy, korobka. Sons tramblyor. Sons tramblyor. Ana do'stlar, ko'rdilar. Espero kalpay, espero. Mana akalar, ichki salonlarimiz. Mana bunaqangi akalar, afshipkalar va linonim polik, sidenya chexol, ichki salon barlari hamda bu tomondan patologlarimizning ko'rinishi. Hop. Buni narxi qancha? 5200 kami bor akalar. Variant bank. Devoga barter berasizmi? Devoga barteri bor akar, faqat naqdga bo'laveradi. Aka, buni bozor necha pul qildi? Bozor yana chiqishi. Hali baho bo'lmaydi. Pulini chiroyli qilib berasiz, variantga necha pul bo'lsa berasiz. Yangi yilgacha bermaysizmi? Bermaysizmi? Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99 020 020 66 62 xohling, mana akalar Nexia 1, xohling Nexia 2. Buning yili nechchi? 14, kraskasi yurgani? Toza. Toza yurganichi? 174. 174. Motor qanaqa? Sonsmi, donsmi? Bro 6 gidravlik bez konditsioner. Pechat yurgani? 174. 174 ming.
Xo'sh, bular soqoli buncha uzun? Rostdan o'zlarinikimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan ham molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizaning mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, hijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Narxi qancha bunaga? Narxi 71 so'rayapti. 7100 kami bor. Простой салон, o'rtoqlar. Petno rixtovka ham yo'q. Nima bor? Karnizda bor. Hozirgi nomeri? Xullas, jigarlar, mana Nexia 2, Nexia 1, Nexia 2. Xohlang tozasidan, xohlang kraskasi boridan aka. Xohlang oz yurgandan bemxijolat telefon qilib olib ketasizlar. Aloqaga chiqinglar, yetib o'tamiz, Anjandamiz. Anjan mashina bozorida aka. Telefon qilaveramiz. Do'stlar, Nexia 1 ni ko'rsatyapman. Qoraylar, qanaqangi qilib qo'ygan aka. Dolya Varavskaya qilib 97 bir qator asvijit bo'lgan kalpaklar ham bo'la shorta orqa tomon spoilerlar bilan xullas mana aka sizlar ko'rinishi. Aka oldi orqa qanaqa? Kechadi. Oldi ustitlar o'zing kiradimi? Qayerdagi mashina? Xonobod. Xonobodni mashinasi 15 balonlarimiz aka oldi orqa pechat asvijit bo'lgan. Oldini bir ko'rsatayapsiz sizlarga aka. Oldi mana istaralarini ukam deganlarga ko'rasizlar mana aka. Old tomondan ko'rinishi avtomashinaning hamda ya bismillah. Tramblyor motor, oldu pechat, usitirlar mana. Bu ustasi ukam tekshirtir o'rsin deyapti. Holati ko'rinishlari. Motor, xadavoy, korobka, ado yangi qilindi 20 kunda. Motor asot yo'g'i? Yo'q. Bo'lavar. Gidravlikasi bor, gazlar o'rnatilgan. Xadavoy yap yangi, motor rasvoti yo'q o'rtoqlar. Dokument qanaqa shib? O'zlarining nomida aka. Linonim Polik. Salonlarimiz luks, kojinni yaxshilikka, ichki salon, patolog holatlari. Xullas, mashina okalar egalaridan. Aka, orqani bir ochib bering-chi. Mana orqa spoilerda ham cho'tki qismini qo'yibdi, akalar, qaranglar, qorasidan. Behajolat. O'zi qayerda yurgan mashina? Ha, o'zim. Bo'laveradi, aka. Qay qayer? To'rtta eshikmi? Bo'ldi, nech pul deyapsiz aka bunga? 3700 kami bor. Variant chi variant? Naqdga o'rtoqlar. Barter chaki? Do'stlar, barter gaplasha olmaymiz. Bozor qildim, bir xonobodli bratlar. Qancha beraman ekan o'zimizda qolsin dedim. 3200 berishdi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 bo'ldi. 138 1907. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Egasidan Nexia 1 minaman degan jigarlarga oldi orqa pechat polni asvijit aka telefon qilinglar maslahat qilib olib ketamiz mana sizlarga mashinani turish. Oppoqdan 2009 Nexia 2 1.5 motor do'stlar. Bez gidravlika. Kraska qanaqa? Yengil asvijit bo'yin. Oldi orqa kaltaklarchi? Yo'q. Oldi orqa kaltaklari yo'q. Usitir o'zinikimi? Yechilganmi? Yechilgan o'rtoqlar, motor, xadavoy, korobka, aka qanaqa? Zo'r, balonlarimizni ko'ryapsizlar holati. Hamda motorini yangi qilib qo'yganmiz. Yurug'i qancha yurug'i? 250 ming yurgan do'stlar. Dokumentlarga javob aka. Motorlari, texnik holatlarda muammo yo'q. Dokumentlari yaxshi do'stlar. Mana sizlarga holat ko'rinishi hamda avtomashinaning bu tomonidan holati. Temir metan, o'ng tomondan ko'rinish akalar, chap tomondan holatlari hamda pollari deganlarga zapas balon. Xullas, narxi qancha aka buni? 4200.
4600 kam bor, barterga beramiz. Variantchi, variant. Bankka ula beramiz, bo'laveradi. Naqdga to'rga berasizmi? To'rni ustiga yursa, agar beraveramiz. Telefon nomeringiz o'kan? 93li. 065 248. Vatandoshlar, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Do'stlar, suvagi bus butun, chaqa chuqur kraskalari bor, 2014 oppoqdan Nexa 2. Yurganichi? 111 ming yurgan akar. Motorlarimiz mana Sons gibrid hamda mana sizlarga ko'rinishi holatlar bo'laveradi. Behijolat aloqaga chiqib ketaveramiz. Motor xadavoy, korobka. Zo'r aka. Yurish turishlariga behavot. Probegini qancha dedingiz? 111 ming yurgan do'stlar. Behijolat. Dokumentlari ham bitib o'radim. Salonlarimiz prostoy salon do'stlar. Linonim qilamiz bo'liklari bor. Gidravlika rul, orqa tomon fotologlari. Har tomondan anonslar 5 yillar. Plex tortib qo'ygan o'rtoqlar. Ruxsati 1 umrga cheksiz. Ha, ko'raverasizlar. Bo'laveradi. Variantga berasizmi akam? Naqdmi faqat? Anjanliklar ayniyapsizlar, anjanliklar variantga bermayapsizlar. Kecha Namangan Norindan bitta 800 dollarga variantga berib yuboraman bittasi. 2009 Nexa. Hojaga charchamayapsizmi? Ana do'stlar, choklari hamda bu tomondan zapas balon, pollari, metallarimiz temir akalar 2015 ekan yili ham znachi 29 gacha amal qiladi. Nech pul ekan narxi? 6000 ozgina kami bor. Variantga berilmaydi. Devoga barter bor-a? Kelishaveramiz o'rtoqlar. Bankchi bank aka. Qorsa bo'laveradi. Gidita tashakkalar 3000 atrofida pullar bo'lsa, bankka to'g'rilasizlar bo'laveradi aka. Aka, naqdga bermaganingiz bo'ldimi? 5550 bo'ldi. 5550. Telefon nomeringiz? 99lik 766 89 81. Aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, vatandoshlar, aloqaga chiqib olib ketamiz. Qaysi setdir? Nechi buni yili? 12. Lasetti do'stlar, 2012. 1.8 motori? 1.8, rangi oppoq, kraskasi qanaqa? Kriloda bor, kapotga ozgina o'tganda kapotga zif qo'ygan. Kapotga ozgina o'tganda kapotga ham zif qo'ygan. Sapatchoylariga ham. Mana do'stlar, ko'rinishlar holati hamda mono chaka mono, butunmi? Butun. Butun, old orqa, bo'ldi. Yurgani qancha dedingiz? Dokument bitaveradi. Motorlarga javob. Hadavoylari cho'tki. Mana do'stlar, xudo xolasa hamma yo'q. Zo'r oladigan, menadigan. Print afshaga ko'tarib tushirgach, Linonim Polix Genie chexol bar mutomon patologlar. Pozitsiyasini so'raganlarga kelar, ikkinchi pozitsiya. Asset degan ham qiziqish ko'payapti. Orqaga tonirovka tortib qo'yganmiz akalar. Ana holatlari. Behijolat ukam demoqda. Bosing. Like bosinglar akalar. Sizlarga aytayapman, mana mononi bosinglar. Ana do'stlar. Mana akalar orqa tomonlarini ham ko'rinishi. Temir aka gazim. O'zi Anjondagi Capron umuman gaz qolmagan. Bu faqat Qo'qon bilan Namanganda ko'rdim xolos. Atak bizi Anjonda to'lka temir. Ruxsat ham yo'qda, biz zapravkalar ham daji qo'ymaydi o'rtoqlar. Xo'p, narxi qancha aka buni? 7800 deyapmiz. Variant qachi? Yo'q. Barter bor-a? Matiz Spark ham bo'laveradi. Matiz Spark, Nexia, Damas farqi yo'q, agar barterini gaplashamiz, bank ham gaplashaveramiz. Naqdga arzonroq berasiz. Telefon nomeringiz? 99 766 89 81. Vatandoshlar, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Haligicha aka bir 1.5 ming pulim yetmayroq turibdi. Molim bor, buqachalarim bor, boqa ekan. Sotib beraman. Buqasini o'zingiz olib ko'rasiz. Olib ko'rasiz, bo'ldi. Buqasini ham o'zingiz olib olasiz. Pulini qilib bersa bo'ldi ukam deyapti. Aloqaga chiqamiz. Bir oyga xullas ajdani yasi bor aka. Lasetti so'ragan birodarlarga. Avtomatmi? 3-chi pay esa oldiga ruxsati bormi? Tonirovkaga? Labo'ga urganmisiz? O, maladets. O'rtoqlar, mana sizlarga ruxsatlari bilan akalar, tonirovkalari bilan.
oldu orka pul mükemmel diye yaptı ruhsatları var. Üçüncü payısı sakit diskeler bile koruyamışlar halatını. Kıyırdı ki maşına ki? Korasudu ki. Generali beri orası mı? Generaliyen beri orası o kadar yürü orası. Üçte ikide. Aynen 16 razmer var 215-60 sakit diski orta olan. Ve avtomaşine oldu orka tanirovkalarga cevap. Labı uygun var. 394 bin yürgen. Kraskanı kanaka diz o kem? Ayağım bilen çıkmayan kenara çanga öp boladı kayna çotki kılıp alıp çıktı. Xullas magnetofon yürüş duruşu video registratör arkadaşlar mijigar pultları var. 98 telefon yonadı 300 dolarlık pultları var. Bu bu. Telefon yonan brat. Telefonda başkalarsız bol oladı. Oz başkalarsız mı duruştu? Kalınca bir de başkalarlık çekin kameragi. Dostlar xullas telefonda başkalar. Ketti bana. Telefonda ana kakıl oldum yengil oldum ağzı. Ulaş kere bunu nastrol ketmiş kere. Yani ben magiclamda başkalarsız. Hani pult aki? Ana kadar. Mas magiclamda xullas yandırıp oturup hala gelen azı kıl arası. Bütün Özbekistan, bütün dünya boyunca başka arası. Gap yok. Atak 100 puan zaki o. Garanti orta olur. Oladığın adamı. Ustanof gelin haberi az aspirilir jenyan. Kam yok nur getirdi. Kraskas kanı kı? Şilin yani sebilin. İçi götme gene. Cevap. T-shirt alıp olur aslar orta olur. Bir hıcı olur. Hop. Video registratörler koladı. Maşını nüme turgen. Aç koyun. Maşını nüme turgen bu sorta olur. Hamas koladı. Onun ki yeçe bağlanıp. Tuda suda işler bu meydi. Şu ünçe neker bana. Bir hıcı olur. Kolatını korup. Telefon kılıp abgede olur aslar. Ana. Gaziyan pakeleni yekene. Tortunch paketining gazlari bilan o'rtoqlar, eng qimmat yaxshisini ham qo'yganman demoqda. Mana sizlarga ko'rinishi. Oldi orqa pechat. Oldi orqa pechat. Motor xadavoylariga javob, ha? Motor xadavoylariga javob aka. Bexi javob. Va mana sizlarga orqa tomonlarini ham ko'rinishlari. Xo'p, propanmi? Mana do'stlar. Kaç yürüyemsizdir bunun için? 550 km yürüyemiz ortaklar. Narkı kanca mı? Keliştir bak ya miner mi hangi? 10.5 Tomlar yem şüm köp gitken. 10.500 km bor. Variant, barter. Variant ki ne şu pulu bor ki? 4.000 pulu bor ki bir asrı mı? 5.000 mi? 5.000'e ne çok ki bir amız? Bir yıl yakalar 5.000 pulu bor ki kobalt minemendi genler yakalar. Egasidan telefon qilasizlar, pulni akar, navarochini desagan bo'lavora, pult mult ham yo'qini qilib qo'ygan. Nomeringiz? 97650 0500. Aka, nech pulga bermadingiz naqqa? 9500 naqqa qilishibdi. Bo'laveradi. Bozoringiz bersin. 2900 ga 10, 3-chi paysa avtomat. Kim? Mahmudjon. Kraskasi qanaqa aka buni? Yürgen için? 210 bin yürgen ortalar şu ikele kereyle ösledim ki? Orkadan? Orkada motomanda? Çap tomanda orka oldu kraskası var. Yürgeni kaçı? 212 bin yürgen ortalar bana. Kıyırdı ki hakem o şunu? Asaki. Motorda rast kutuyor mu? Hadi bu kadar öpkeler. Hadi bu karabükleri çöktü ortalar. Balonlarımız bana kuruyor. Sizlerce joyride balon. Favoritnikler ortalar. Hem de ana sizlerce çıkı salon. 7'de poli kakalar. Hafşipke götürüp çürgeç salon halatlar. Atalog halatlar. Ermeye gitkenim de ama hakem oldu. Hakeze. Özüm Radnoy hakem. Şimdi tecrübe kim duyuyordu? Ana dostlar, ko'rasizlar holatini. Bo'ldi, bo'ldi, brat, addukshi. O'zimiz obunachilardan o'rtoqlar, bejavob ko'rasizlar. Aka, hamma yo'g'i javobi, dokumentlar bitaveradi. Nech bildingiz buni? 8000 kami bor, o'zini egasidan o'rtoqlar. Variantgachi. Nech pul bor? 4000 puli borgan. 3000 gachi. 2000 gachi. Do'stlar 3000 ga o'zingiz bilan gaplashib variantga kelishaveramiz-a. Mana sizlarga Lacetti yo'qlar 3000 puli borga variantga bexijoat telefon qo'yinglar aka. Yesicho Mahmudjondan mana sizlar skidkalarni qilib beradi o'zimiz obunachi. Naqdga pul qildimi bir asakali bratlar, hozirdan nech pul berdi aka? 69. Bermangiz. 68-69. 68-69 qilishdi berilmadi. Telefon nomeringiz? 93.
93 411 0910. Akalar, naqdga desanglar naqdga, variantga desak variantga, dehqondan shikarni bo'ldi o'zi ham akalar, bemalol telefon qo'yinglar. Buni qasgan bo'ldi. Nima deysiz? Bo'ldi akam, ketyapman shaqqa bir chekkadan. Bratcha, Lacetti, Cobalt qimmatlarini ko'rsata olmasam, uka bunda sal dehqon bo'lib, Nexia birlardan ko'rsat deganlarga, mana sizlarga dehqondikimi? Ana, motorlari 1.5, konditsioneri bor, gidravlikasi bor. Konditsioner ishlamasa kerak a? Ishlaydimi? 2000 kaltagichi. Yil 2006, kaltagi yo'q, pechat, kraskasini aytib qo'ying. Ha, monochi usitir, jaku usitir. Javob usitirgan. Ammo bizlar ko'rib, videoni ustop ketgan, ajratolar. Xullas, o'rtoq usitir, tekshirtirib olaverasizlar. Bo'ldi aka. Mana ko'ryapsizlar holatini. Gazlari bor, benzin yuram. Pechkasichi. Hamma yo'q ishlaydi o'rtoqlar. Bu yog'i qish. Do'stlar, balonlarimiz 15 va salonlarimiz o'rtoqlar. Linonim polik, kojin yafshitka, ko'tarish surgich, sidenye, bar, mutomondan pataloglarimiz holati va do'stlar, mana buni qarang, mana sizlarga plekslar bilan ko'rasizlar. Behijolat ukam degan vatandoshlarga. Yaxshi. Orqalari ham pechat. Vatandoshlar, bu tomondan mana sizlarga choklari, chap tomondan ko'proq chok qismlari, temir, metan, temir ham metaniz. Zapas, damkrat, pol. Poli yaxshi. Qaranglar akalar, 2006 bo'lsa, bu yoqdan 22 bo'lsa qancha bo'ladi agar? 16 yilda poli normalli turibdi ekan lekin. Gap yo'q. Pulni ham asal qilib berasizmi? Dehqonga. Bo'laveradi. Nech pul deyapsiz buni, akam? 5300 kam bor. Variantgachi? Yo'q, naqqa bo'lsa arzonroq. 44 ga berasizmi? Aka, naqdga 44 bersachi? Kelishamiz. Maslahat qilamiz. Telefon nomeringiz? 94. 607. 44. 94. Vatandoshlar aloqaga chiqib olib ketasizlar. Yengil-yengil harakat qilinglar akalar. Mana shu yerga ham bir narsaga nima bo'libdi? Chizib olibdi tag, bu ne strashni. Taglarini ham ko'rsatib qo'yayin. Taglarini. Qo'ydim, aka to'g'ri qilib qo'ysiz bo'ldi. Uzoqroqdan olayman, men deb tushib kelaman. Nasan? Yo. Cho'ya, mana qasqa oling. Ha, bo'l. Chiqyapman aka. Chiqyapsiz. Xo'p, do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Mahmudjon kanalining obunachilar, akalar. Sizlarga Nexia 1, Nexia 2 larni cho'tkilarini ko'rsatganman, egalaridan variant parter hammasi. Do'stlar, yana bitta zo'r turibdi mana oldimda. Yili nechigan ekan ko'rib qo'ying, 9 ekan. 2009 qop-qora ekan. 12 ta viloyatga ham tayyor banki bor deyapti. Osha yugur-yugursiz, hali kelib o'tirib, uzoqdan kelib turib, qaysi bankga boraman, kim deb kelman. Bunaqa gap-so'z bo'lmaydi akalar, tayyor bankini olib qo'ygan akalarimiz. Javob 23 oyga. Bu yerda hozir batafsil ma'lumot berganman aka. 25 million bankda puli bor mana. O'sha bank akalar. Xullas, Qashqadaryomi, Surxondaryomi, Jizzaxmi, Buxoromi murojaat qilaverasizlar o'rtoqlar. Akalarimiz sizlarga vaziyat tushuntiradi. Prostoy doverniy solib minib ketasizlar. Bu yerda bank to'lab yurgandan keyin nomiga o'tkazish hech qanaqa muammosi bo'lmaydi. Do'stlar 2100 qilishibdi. Shunaqa qildimi o'zi? Aha. 2100 ga berilmayapti. Vaziyatga qarab, holatga qarab kelinglar yoki telefon qo'yinglar, akamiz cho'tki qilib beradi. Parol o'sha Mahmudjon desa skidkalari bor aka. Bor. Javobi? Bor deb qo'ying, qattiq-qattiq. Bor, bor, bor. Bo'ldi aka. Bu yer anjanchasi, kelaverasizlar mana. Bank. Bundan tashqari naqdga ham dehqondan ko'p ko'rsatganmiz. Bu videoda dehqonlar juda ko'p chiqqan. Ko'p dehqonlardan ko'rsatganmiz. Shuning uchun aka, bitta like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'linglar. Green card chakalarimiz xavotir olmanglar, cho'tki ketyaptizlar, ro'yxatlar tuzilyapti. Shoshilinglar, ro'yxatlar to'lib boryapti aka. Konkret xizmatimiz beminut aka. Xizmatini kelishib, orzular mamlakat Amerikaga billa-billa ketaveramiz aka. Gazini bosinglar, rahmat sog' bo'linglar. Aka. Anjan. O'ng bozor akalar. To'lib yotibdi. Kelaverasizlar, yengil-yengil. Ana akam, bir salom yollab qo'ying bir. Ha, yashang.